Mana bunga komplekt qilish kerak. Qancha o'tdi? 600 ming. Ketdik unda. Formadan boshlaymiz. Mana bu ekan. 90 mingga Germaniyaning yangi forma, шортик bilan komplekt. O'sha, ketdik. Hop, formang Adidas bo'ldi. Senga Adidas butsi beraman. Bir daqiqa mana ekan. Bugun kelgani yengisi bu 400 mingga. O'sha. Bu yoqdan hozir Getri olamiz. Qish bo'lganiga ozgincha qalinrog'ini beraman. Yozgilari 30 ming so'm, 35 ming, 60 minglik qalin bitta Getri senga. Keyin bu yoqda 35 mingga mana bu yerda щитки bor. Bor, endi bularni hammasini kiyib chiq. Men keyin ko'rsataman. Qani, aka, zo'r bo'ptimi? Yo, bomba chiqibdi-yu. Ber, endi men ko'rsataman. O, mana bu komplektni bombasi bo'libdi. Yoqdimi o'zingga ham? Вообще zo'r bor. 90 ming so'mga forma, шортик bilan komplekt, 63 ming so'mga qalin Getri, щитки 30 ming so'm и butsi. Qani, tegilarini ko'rsatgan. Voy voy. Общий komplekting 580 mingga aylandi. Даже 20 ming сдача ham qoldi. Voy. Pul beraymi yoki mana bunaqa sumkadan beraymi? Sumkani bera qoling. Bu 40 so'm turadi, komplekt olganga 20 ming so'm. Rahmat katta. Yaxshiligi kelgan, yoqdimi? Rahmat, aka. Voy, kiyimlarni esdan chiqib qolmasin. Ha, hop, hop, rahmat. To'xta, hech narsa esingdan chiqmadimi? Voy, telefon qolib ketdi. Va, olib kel.